Allo. Onajonisi qalaysan, yaxshimisan? Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Lamba adajonsi? Menga qara, hozir uyga mehmon kelishadigan bo'lib turibdi. Mehmon keladimi? Akam kelayotgan ekanlar. Akajon? Ha, yaxshi. Uydagi kamchiliklarga o'zing bir qarab qo'ygin, bo'ptimi? Haligi agar u bu narsa yetmayotgan bo'lsa, pastdagi magazinga tushib olsang ham bo'ladi. Pul tortmada turibdi. Ha, bo'ldi, xo'p bo'ladi. Bo'pti. Aha, bo'pti, xo'p. Xo'p, ehtiyot bo'ling. Yana mehmon. Aka, keling. Xush kelibsiz aka. Nani?